Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanidagi Mirshodi mol bozoridan video taqdim qilamiz. Videolarimizga maksimal darajada bittadan layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Kanalimiz yangi bo'lgani uchun do'stlar, albatta kommentariyani ham o'z yozib yozib ketamiz do'stlar. Hozirgi vaqtda do'stlar, inshaalloh bug'oz sigir tanalardan, ona bolalardan ko'rsatib. Necha pul olindi aka bu? 10,5. 10,5 do'stlar. Bunisi necha pul olindi aka? 15. Bo'g'ozmi bu? 7 oylik bo'g'oz deyapti, 15. 6 oydan oshgan 7 oylik. Ozgina haqiqatga yaqin emas narx, lekin aytgan narxni aytamiz. Aka, necha pul olindi bu? 17,5 do'stlar. Mana. 17,5 ga olindi. Ho'kizimiz. Necha pul olindi yana bola? 24,5 do'stlar, ho'kiz bolasi. Mana. 24,5 ga. Juda zo'r lekin. Suti zo'r ekan. Do'stlar, albatta kanalimiz yangi, o'sha. Necha pul olindi bu? 22. Ho'kizmi? Urg'ochi. 22 million. Voy, lekin zo'r. 22 millionga ketdi. Do'stlar, albatta laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turish sizlardan. Video chiqarish albatta bizdan do'stlar. Necha pul olindi aka bu? 12 bo'g'ozmi? Qisir ekan. 12 200 do'stlar, qisir. Mana. 200 ga. Necha pul olindi aka bu? Surxon chorva necha pul olindi? Pulni aytib ketsak, YouTube'ga tushadi, YouTube'ga. Necha pul olindi? 25 million. Ho'kizmi bolasi? Bolasi ho'kiz do'stlar, 25 millionga olindi. Mana olinganlarida. 25 million. Ha, do'stlar. Qo'llab-quvvatlash albatta sizlardan, mana sotilgan, qaytgan mollarni narxini chiqarish bizdan do'stlar. Ko'rishlaringiz mumkin. Juda zo'r bo'lyapti. Bozor zo'r bo'ldi. Mana do'stlar, yana ho'kizimiz, kichkinagina ho'kizimiz sotilgan. Ha, necha pul sotildi bu ho'kiz aka? 12 250. 12 250 mingga sotildi do'stlar. Mana. Ho'kizimiz 12 250 ga ketdi. Mana savdo jarayonini buni ham ko'rsataylik mana do'stlar. Shu ona bola savdo bo'lyaptimi? 24 savdo bo'lyapti do'stlar, ona bola. Va bu nechinchi bolasi aka? Ho'kizmi? Ho'kiz do'stlar. 24 million savdo bo'lyaptimi? 24 million savdo bo'lyapti. Ikkinchi bolasi ho'kiz bolasi. 24 million do'stlar. Savdo jarayonlarida. Mana necha pul olindi bu? 17 million naq. 17 million do'stlar. 17 ga 17. va'da o'tagan. Mana. 17 ga oldi. 17 ga ketdi do'stlar. Ho'kizimiz Olaporoda 17. Aka, necha pul olindi urg'ochi? Nechidan? 82, 8 million 200 dan qaytardi endi mana. Уже. Qaytish ham boshlandi уже. Do'stlar, 24 million tozaga ketdi mana shu molimiz. Sotildi. 24 toza. Savdo jarayonini ham ko'rdingiz. Уже sotildi 24 ga, barakasi bo'ldi. Barakasini bersin. Zo'r ekan lekin ko'ryapsiz. Buzog'i berasizda jipni. 24 ga ketdi.